Bundoq. Voy, o'zi zo'rg'a turgan ekanda, bittasi ikki qat bo'lyapti. Xotinimni bosh kechasi bo'lib qopti. Bosh kechasi emas, qorong'i. Bor, turib qara. Nima yeging kelyapti? Nima qilging kelyapti? Aytma. Yo'q, жемеймін. Men Afruzani ana qo'shiqni eshitgim kelyapti, ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin degan. Bo'ldi, bo'ldi, mana hozir televizorda qo'yib beraman. Yo'q, men живой eshitgim kelyapti, o'zi kelsin. Jon aka, nechi pul desangiz beraman. Kelib beringlar endi, Behruz aka, bolam uchun, o'zim uchun emas. Rahmat kelganingiz uchun, bolamiz uchun qani, marhamat, eshit. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday sevgi olamda yo'q. To'xtang, Jan, живой aytib bersin, bir zatlar bitib chertib aytib bersin. Voy, voy. Endi sal shunaqaroq. Живой aytyapti, jinni. Chertib aytsin. Qarang, siz mani bolam puchuq bo'lishini xohlamaysiz-ku, to'g'rimi? Yo'q. Unda bir narsa chalib aytib bering, endi ishonmayapti-da. Mayli. Rahmat. Voy, ishlayotgan. Ishlaydi. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday sevgi olamda yo'q. Yulduz to'la tun aytsin, bunday go'zal dunyoda yo'q. Jan, qandaydir bir turli bo'lyapmanda, betanisday bo'lyaptir. San qandoshing emas bu, begona san'atkor. Qasimda o'tirib, do'stimday bo'lib aytib bersin. Iltimos, sal qo'shib beraman-da. Yo'q, gap pulida emas. Bolam uchun. Mayli. Yulduz to'la tun aytsin, bunday go'zal dunyoda yo'q. Jan. Qasimda o'tiribdi-da, baribir betanisday g'o. O'zim tilimda qoraqalpoqchada aytib bersin. Voy, voy, bu senga telefon kompaniyasi emas, qoraqalpoq tilini tanlash uchun ikkini bosing deydigan. Xohlasang anjancha aytib bersinmi? Ich qoralar ajab bo'lsin, bunday oshiq-moshiq bo'shim yo'q deb, a? Bilmayman-ku qora. Qanaqa bo'ladi? Aytchi. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday muhabbat hech kimda yo'q. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday muhabbat hech kimda yo'q. Жұлдыз to'la tunlar aytsin, bunday suluv dunyoda yo'q. To'xtang. Keling, ikkovimiz birga uylar жинастырып, shanglarni olib yurib aytamiz. Dedilar. Birga mana shu uyda yashaganday maytlarni artib, tozalab, birga qo'shiq aytaylik deyapti. Balkim пылесос qilib birga aytarmiz. Ketdik. Yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, eson omon qutulib oling, xo'p? Mayli, man ketdim, uzr. Kibr. O'g'ilmi, qizmi, bo'rimi, tubiki, nima ekan, ayting. Shunchaki qorinlari dam bo'lgan ekan. Voy. Qorningdan bo'lganiga shuncha vahima qildingmi?